kanalining buyurtmasiga asosan O'zbektili film hamda Ichki ishlar vazirligi bilan hamkorligida Tuzoq serialining tasvirga olish jarayoni bo'lib o'tmoqda. Hozir biz qahramonlarimiz bilan suhbat quramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz mana Tuzoq serialini suratga olish jarayonidamiz. Aynan o'zingizni qahramoningiz haqida batafsil ma'lumot berib o'tsangiz. Bu serialda Amriddin obrazini gavdalantirishga harakat qilyapman. Bu Amriddin shunaqa ishlar qilgan ekanki, o'zini onasini, uchta singlisini o'ldirgan, qotil ekan. Bilmayman, tomoshabinlarga qo'limdan kelgancha mana shu obrazni gavdalantirishga harakat qilyapman. Endi asosiy bahoni tomoshabinlarimiz berishadi. Rahmat sizga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ushbu Tuzoq serialida qaysi qahramonni gavdalantiryapsiz? Men bir Ural domla degan insonni mana shu rolini o'ynayapman. Mana shu hayotimizda juda ham ko'p xatoliklar bo'ladi. O'sha xatoliklarni boshqalar qilmasin deb mana shuni ochib beryapman. Ko'pgina aktyor aktrisalarimiz hammasi bir tan bir jon bo'lib harakat qilishyapti. Men o'ylaymanki yomon serial chiqmaydi. Xudo xolasa bitsin. Bir tomosha qilib mazza qilasizlar. Bu film kim bilan hamkorlikda va qanday g'oya asosida suratga olinmoqda? Bu serialimizni Ichki ishlar vazirligi bilan hamkorlikda mahalla telekanali buyurtmasiga asosan O'zbek telekanali davlat muassasasi tomonidan suratga olinadi. Serialimizni bizni harakat qilib ko'rsatmoqchimizki, mana shu ichki ishlar xodimlarini faol mehnatini mashin bizani O'zbekistonimiz tinch yashayotgan sababi shu ichki ishlar xodimlarining tinimsiz mehnatini orqali ko'rsatmoqchimiz. Mana bu suratga olish jarayonida ko'p sizni kuzatdim. Ko'p aktyorlarga yordam beryapsiz, qahramonlarga. Qiyinchiliklar bo'lmayaptimi? Yo, o'ziga yarish qiyinchiliklari bor, chunki bizaniki Tuzoq seriali ichki ishlar bilan bog'liq. Endi uni har bitta pogoniga, zvaniyasiga qarab kentirish kerak, adash kerak emas. Shu bir o'zbek ayoli, o'zbek qizi, lekin o'zbekligini unutgan, andishasini unutgan, o'zgina ichkilikka berilgan, kelajagini sal unutib maish ishratga berilgan ayol haqida. Men shu Tuzoq filmida postanovkachi rassomman. Shu serialda texnik bo'lib ishlayman. Serialni olish jarayonida qanday qiyinchiliklarga uchradinglar yoki qanday qiziq voqealar va hodisalar bo'ldi? Batafsil aytib bera olasizlarmi? Film chiroyli o'tdi, yaxshi o'tdi, lekin qiziq voqealar ko'p. Uni film jarayonida ko'rsanglar bo'ladi. Lekin mana bu soqolda turganingizga shubhalanmasanglar bo'ladi, chunki bizani rolimiz shunaqa soqolda chiqib chiroyli, xudo xolisa endi film chiqqandan keyin ko'rasizlar, qiziq voqealar ko'p. Biz o'zi yoz fasli davomimizda, lekin qish kuniga to'g'ri kelib qolgani uchun har xil yaxshi voqealar bo'ldi endi. Plashetkada bo'lsanglar ko'rasizlar bu yog'ini, xudo xolisa. Sizni kuzatib turibmiz, mana shu yerda ishtirokchilardan birisiz. Ya'ni adashmasam qahramonsiz. Aktrisa kichkina bir epizodim bor, qo'shni rolidaman. Ushbu qo'shni rolida qanday hodisalar bo'ladi? Qanday hodisalarni olib chiqasiz siz? Hozir asosan menga berilgan rollari mana shu axloqsiz ayol qo'shnim bo'lishadi. Undan juda ham nafratlangan qo'shniman. Har doim eshigidan taqillatib keladigan har xil shaxslar, erkak kishilar bo'ladi. Ana shu tomondan keladigan har bitta shaxsga nisbatan men nafrat bilan qaraydigan qo'shniman. Shu epizodda nimar o'ynab berdim kichkinagina. Tushunarli, rahmat sizga. Salomat bo'ling. Igor 5-oktyabr ichki ishlar xodimlarining kasb bayrami kunidan chin yurakdan tabriklaymiz. Biz mana shu kasb bayramingizga qilayotgan mashaqqatli mehnatingizni o'zidan olayotgan seriallar bilan ko'rsatishga harakat qilamiz. Bizani mustaqil O'zbekistonimizni tinchlikni ta'minlashda juda katta ishlar bo'layapti. Biz xursandmiz. Bayramingiz bilan. 25-oktyabr ichki ishlar xodimlarining kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Iloyim xonadoningizlar tinch bo'lsin. Yurtimizni qanchalik
tinchligi, mana shunaqa sog'lomligi qanchalik o'sishida sizlarni o'rningiz juda ham katta. Boringlarga shukr. Oilalariga sog'lik, vatanimizga tinchlik, hammamizga omad tilab qolaman. Bayramingiz muborak bo'lsin. 25 oktyabr ichki ishlar xodimlari kuni. Bu ish juda mashaqqatli. Juda og'ir ish. Sababiki har kuni ko'ramiz, qishin yozin postda. Yozi issiq kuni deyam, qishi sovuq kuni deyam tartibni, bizni tinchligimizni o'ylab shular ko'chada turadi. Men har biriga sihat-salomatlik tilayman. Har biri to'y qilsa borib xizmat qilaman. Ilohim sog' bo'lsin, hech qachon kasal bo'lishmasin, kulib yurishsin. Mana bugun o'tgan serialimizda ham ichki ishlar xodimi ishtirok etyapti. O'sha ishni qarang. Kechasi tongi ulab, kechasini tongi ulab o'sha razil odamni qidirib topdi. Bu yengil ish emas, haqiqatda ham odamni psixologiyasini ham bilish kerak. Odamni xatti-harakatini bilish kerak, nimaga qodirligini bilish kerak. Ilohim sog' bo'lsin, yana bir bor bayram bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ichki ishlar xodimlariga bitta narsa aytmoqchi edim. Katta rahmat sizlarga, vazirlikka, ichki ishlar vazirlikka, teleradio kompaniyani rahbarlariga rahmat shu nakanis bizga shunaqa ajoyib narsani berishdi detektiv degani men 20 yildan beri shu detektiv olmoqchi edim. Mana oxir keldi shu anaqa payt keldi. İslom Xamro yozgan detektiv 20 seriyasini olsak bu yil yangi yilga shu bayramimizga shu bizanda sovg'a bo'lar ekan deb o'ylayman. Sizlar uni ko'rib, tomoshabin ko'rib bizaga bizani ishimizga baho beradi.